Bitta xabar oluvchi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ijodlaringizni kuzatib boraman. Omad. Hoji aka, kimlar yeyish ochilish marosimi qarang, omadli kunligini qarang. Nihoyatalik sizni muxlisizman, kuzataman Abdushi. Ishtirok etdingizmi? Yedik. Nima deysiz endi o'yinga? Qurtop mazasiga nima deysiz? Qurtopni mazasiga gap yo'q. Endi bu bola hozir yeyman deb duh bilan keldi. Qurtopni mazasiga gap yo'q, bu bolani mazasidan so'raymiz. Albatta o'yin tugagan bo'lsa so'raydigan joyimiz akamizdan Muhammad Ali akadan bormi og'riq deb so'rashimiz kerak. Og'riq yo'q, hammasi joyida. Zo'r, men endi o'ylardim. Bitta yeb yuboraman deb o'ylardim. Undan oldin kichkina qurtdan yeb ko'rdim. Yeyapsizmi? Bildim. Bu bola ham hozir yeyolmadi. Gapingiz javob ber. Lekin ikkinchi o'yinimiz ham bor. 12 dona pechenyeni 1 minutda yesiz xuddi shunday yuradi. Rostdan internetda ko'rib qiziq. Qaysi 2 dona pechenye? 12 dona pechenyeni 1 minutda yesiz $100. Demak, yeydigan mahsulotimiz 2 xil, yutug'imiz 1 xil. Yevoraman deydigan mardlar bormi yana? Yo, men bunday ham tiqilib qoladi bu bola. Suv ham bermadinglar lekin. Suv ham bermadi. Mayli, siz shunday ham bitta e'lon qilaveramiz. Akajonim bitta gap. Meni obunachilarimda, menda ham ozgina 1,5 milliondagina xolos. Sizni meni obunachilarimda sizni kuzatadiganlar bor-da, ishlarga bir og'iz qo'yaman lekin. Joninglar sog' bo'lsin. Sizni endi ko'pchilik taniydi. Doim internet tarmog'ida ko'rganmiz, Instagramda. Ishinglarga omad. Bugun mana yangi joy ekan, yangi joyga kelibmiz. Bundan-da bardavom bo'lsin, kengaysin, xudo xolasa. Nima deydi ana? Filiallari ham boshqa joylarda ochilsin. Rahmat aka. Vohada ham ochinglar. Ilohim, rahmat. Xudo xolasa zo'r bo'lsin. Tilaklar uchun rahmat akaga. Rahmat aka. Bugun men uchun omadli, baxtli, adrenalinga ko'p bo'ldi. Hayajondaman.